Mustaqilligimizning 28 yillik bayrami juda katta tantanalarga mana bugun shunday bir shodiyonalarga olib kelganligidan xalqimiz juda quvonmoqda. Kechagina prezidentimizni tabrigi hammani ko'nglini quvontirdi. Mana bugun biz Qoraqalpog'istonga prezidentimizning e'tiborini, g'amxo'rligini, mehrini yana bir marta namoyon bo'lganligini ko'rdik. Mana respublikamiz rahbari Yerniyaz Musatajiddinovich kecha shaxsan davlatimiz rahbarining qo'lidan O'zbekiston qahramoni va oltin yulduzni ko'kragiga taqib qaytdi. Xalqimiz Qoraqalpoq elining har bir fuqarosi shu oltin yulduz xuddi o'zining ko'ksiga taqilganday bugun quvonmoqda. Chunki biz shu Qoraqalpog'iston rahbarining tarjimai holini ko'rsak, shu ish boshlaganidan to bugungi kungacha shu Qoraqalpoq elini tanitish uchun, xalqining turmushini yaxshilash uchun, shu yurtning obodligi uchun, uning ijtimoiy iqtisodiy rivojlanishi uchun juda katta ishlarni rejali tarzda prezidentimiz ko'rsatmalariga amal qilib, uni ijro etish doirasida juda katta ishlar amalga oshirilganini ko'rdik.